Assalomu alaykum, do'stlar. Biz Surxondaryo, Denov shahrida hozir 17 mizni nimaga almashtiramiz? Ko'ramiz, hozir akalar chaqirgan. A? Qani, bitta ko'raylik, qani nimalarga alishishar ekan a telefonimizni. Qani, ketdik unda. Ketdik. Yuraklar qochib ketdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Ismingiz nima, aka? Abduqodir. Abduqodir aka. Ha, hozir borku, o'zimga sig'mayapman, to'g'risi bor. Aka, telefonimizni nimaga almashtiramiz? Xudo xohlasa, tillaga olib. Bo'ldi, qanaqa Nimaga? almashtiramiz? Nimaga? Tillaga. Tillaga? Ammo biz hozir Empress Gold do'konida biz. Rostdan tillaga alishyapmizmi hozir? Necha pul qiymati, aka? Общий hisobda 2,5 ming dollar. 2,5 ming dollar. Grammi qancha? 28 grammdan oshadi. Yig'laman bu yerda. Gap yo'q lekin. Voy, hozir bas. Ammo bu mana sizni подписчик laringizga. Вообще. Ishoninglar, bunaqa narsa kutmaganim, lekin hozir. But I see her Voy. in the back of my mind. Bitta gugurt emas, hozir Denov shahrida nimalarga alishib ketdi, ko'rdinglarmi? Voy dod! Voy dod emas, onalarni emsin. Sog' bo'ling, aka. Sog' Sizga ham xayrli bo'lsin telefonlar. Rozi bo'ling. Telefon nima Keyingi qilasiz? manzil Qashqadaryo. Telefon nima qilasiz? Ishlatamiz endi. Ey, bo'lib ketdim, xayr. Qashqadaryo bizni kut. Земляк lar, men boryapman.